Anadolu bizni tomosha qilishga chog'langan barcha-barchaga assalomu alaykum deymiz. E'tiboringiz markazda super oshxona loyihasi va ko'rayotganingizdek, ikkita tomonimda zabardast yigitlar turishibdi. Birlari xushovoz xonanda Bahriddin Zuhriddinov va ikkinchilari Shukrona milliy taomlarning juda ham qo'l-qo'l oshpazlaridan biri Javohir Shahnozov. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Shu ko'rsatuvga taklif qilganingiz uchun katta rahmat. Biz endi oshpazlikka da'voyimiz yo'q endi. Qo'ldan kelganicha endi harakat qilamiz. Endi bu yo'lni vaqt ko'rsatadi. Ham yaxshi, mana biz hozir ko'ryapmiz Bahriddin Zuhriddinov qo'llariga qo'lqoplar kiyib olganlar, tayyorlar, shaylar. Sizchi, Javohir, bugun bizga qanday taomni tayyorlab berib, bizni xushnud qilish ilinjidasiz? Assalomu alaykum hammaga. Bugun xudo xolasa bu yog'iga bahor, ko'klam, shanga qovoqli dimlama qilamiz. Qovoqli dimlamani yeb ko'rganmisiz o'zi? Qovoqni o'zini ichida pishiradilar menimcha. O'zi nomlarini aytganda keyin bu akamiz ishtahlarim ochilib yeyishga tayyorman. Faqat tezroq pishsa bo'ldi. Bugun biz sizni ishlatamiz. Bilasizmi nima? Keldi, xudo xolasa mana bugun men bular mana qovoqli dimlama qilsalar men balovli salat qilib beraman. Xudo xolasa muxlislarimizga endi ko'ramiz kimiki zo'r chiqar keldi-ku. Aynan, salat uchun va taom uchun qanday mahsulotlar kerakligini aniqlab olishimiz kerak. Kimdan boshlaymiz? Sizdan boshlay qoling. Mehmonni hurmati bor. Xo'sh, bugungi salatimizga mana ko'rib turibsizlar, balovli salat. Balov kerak bo'ladi. Mana tuxumni, sarig'i, lavlagi, bu yoqda qaynatilgan kartoshka, ko'ryapgan bo'lsa kerak, muxlislarimiz mayonez hamda kichkinagina bir qaynatilgan sabzi kerak bo'ladi. Shu hammasini chiroyli qilib aralashtirib, demak, salat tayyorlaymiz, xudo xolasa. Juda ham yaxshi. Demak, qolgan barcha mahsulotlar sizda. Qolgan mahsulotlar bularga qarashli. Bularga tegishli. Demak, Javohir, qanday mahsulotlar? Menimcha bu qo'y go'shti adashmasam. Qo'y go'shti 700 gram, piyoz, sabzi, kartoshka, bulg'or qalampiri, pomidor, chesnok va bezak uchun ustiga ko'rib kasbchilarimizga kerak. Menimcha sizni ish qurollaringizni barchasi tayyor. Mana pichoq bor, qirg'ich bor. Adashmasam mana qadrli tomoshabinlar, xalqa ham bor. Aynan bu oshxona xalqasiga biz salatimizni chiroyli qilib bezatib joylaymiz. Albatta. Avval qovoqni nima qilib olamiz? Mana shu ko'rinishda pishirmasak kerak har holda. Birinchi bo'lib qovog'imizni ustini ochib, qopqoq shaklida ochamiz, ichini tozalab olamiz. Undan so'ng birinchidan sabzavotlarni, go'shtlarni boshlaymiz solishga. Qadrli tomoshabinlar, diqqat bilan kuzating. Kerakli mahsulotlarni hammasini menimcha siz yozib oldingiz. Endi esa ishga kirishishimiz mumkin. Marhamat. Albatta, qadrli tomoshabinlar, siz diqqat bilan jarayonni kuzating. Mana Bahriddin Zuhriddinov baliqlarni olib, kerakli shaklda kesishni boshladilar. Javohir esa mana bunday o'ziga xos bo'lgan kichikkina pichoqda. Bu pichoqni o'zi doimo ishlatasizmi o'zingiz? Doim oshxonamizda bo'ladi bu pichoq. Bu asosan gullochga, karvin sanatini sotganingizda kerak bo'ladi. Qirdin aka, ishqilib yaxshi ketyaptimi? Hozir ko'rib turibsiz o'zingiz, mana jihod bilan xudo xolasi tayyorlayapman. Endi baribir biz yonimda professional baribir oshpaz. Endi biz havaskor. Endi ora-orada shu oshxonaga kirib turasizmi? Taom pishirish uchun yoki faqatgina tanovul qilish uchun kirasizmi? Endi kiraman, faqat tanovul uchun kiraman ko'proq. Endi bilasiz, endi bizda jamoqa oshiqcha vaqt yo'q, endi harakat qilamiz. Shu do'stlarimiz bilan birgalikda o'zimiz bozorlik qilib, shu o'zimiz bir chiroyli taomlarni tayyorlab, yuvchi ham o'zimiz bo'lamiz. Shuning uchun nima deydi, o'zimizga o'zingga pishirim bo'ladi deydi-ku, o'zimiz maqta-maqta yuvamiz. Ham yaxshi. Qanaqa taomni tayyorlagansiz mana Bahriddin aka? Albatta do'stlar davrasida deyapsiz. Do'stlar ham turli kasb vakillari, orasida san'atkorlar ham bor, oshpazlar ham bo'lsa kerak. Oshpaz do'stlaringiz bormi o'zi? Ha, albatta oshpaz do'stlarimiz ham bor. Bularni qotirma taomlarni biz ham tayyorlaymiz. Endi bular qovoqli emas-ku. Endi biz endi qozonga bosamiz-da o'xshi. Endi bular endi professional ustalari, shuning uchun endi hozir qovoqligi ham yeganmiz. Shu do'stlarimiz bor, bizga ham shu qovoqli taomni tayyorlab berishgan. Endi solishtiramiz. Qani bularniki zo'rmi shu biz o'zimiz do'stlarimiz bilan tayyorlagan qovoqli dimlamiz zo'rmi? Albatta, buni ham o'ziga xos mazasi bo'ladi. O'zi odatda mana hozir bu qovoqning vazni qancha? Go'sht ham shu vaznga qarab belgilanadimi yoki uni farqi yo'qmi? Yo'q, bu vaznga qarab emas, buni katta kichkinaligiga qarab. Masalan, bu kattaroq bo'lsa ko'proq go'sht ketadi, ko'p kishilik bo'ladi. Masalan, bu taxminan 6 kishilik.
6 kişilik. Göğsümüz hamşanga mo'ljallangan. Katta kişiliğe qarab bo'ladi. O'zi qovog'imiz 2 yarim kilo. Yaxshi, baxlanib kelyapsizmi 6 kishilik ekan. Demak, siz, men, Javohirni o'zi va yana 3 kishiga yetar ekan. Tasvirchilarimizdan bor mana kadr ortidagi. Endi ularga yetadimi yo'q bilmayman, lekin xudo xolasi asosiy pana orquvchida biz. Demak, siz baliqni xalqaning ichiga joyladingiz. Endi navbat nimaga? Bularni ko'rib turibsizlar, o'zingizlar qaynatilgan kartoshka. Shu kartoshkani mana bu qirg'ichimizdan chiqarib, shu to'g'ragan baliqning ustiga solamiz. Jarayon davom ettirishingiz mumkin. Siz esa albatta qovoqni tozalash bilan bandsiz. Keyin mana shu qovoqni urug'lardan ham qanaqadir antiqa yegulik tayyorlasa bo'ladi. Hech tayyorlab ko'rganmisiz? Tayyorlasa bo'ladi. Bu juda vitaminlarga boy narsa bu. Albatta, patnisga tayyorlanadi bu. Pechka bor, pechkamizga tiqiladi. Shu narsadan yosh katta bu jonlarimiz, dadajonlarimiz yeyishsa ancha foydali, yuragiga ham juda katta foydasi bor masalan. Internetda o'qib qoldim, shu qovoqni mana danagi bor-u, juda ham ko'p kasalliklarga davo ekan. Olib qo'ying, ha. Kechda olib ketaman deydi. Kechda sob beradi, sob ketadi. Hatto ozonki bo'larkan deb edim. Niyat xolisda mana bugun kelib mana qovoqli dibini nima qilyamiz? Shundan mana ichidan ko'rib turibsizlar. Mana bu qopqog'imizni hali yana foydalanamiz-a? Foydalanamiz. Bu narsalar sovib bo'lganidan keyin qopqog'ini solamiz va buni pechkaga bitimlashga tiqamiz. Jarayonni davom ettiryapmiz. Endi esa Bahriddin Zuhriddinov aynan qirg'ichdan chiqarilgan kartoshkalarni xalqani ichiga, ya'ni baliqlarning ustiga joylayaptilar. Javohir esa mana bu yerda shiddat bilan go'shtni qovurg'ali joyini kesib, bo'laklarga bo'layaptilar-a. Futbolni sharhlaganda sharhlayapman, sababi bu yerdagi jarayonni tezda sharhlamasam ulgurmay qolaman. Mirza Hakim Do'tmirzayev bo'lsa, tez sharhlamaysan, sekinroq sharhlaymiz. Shoshib ketib qolyapmiz. Sharh gapirganingizlar tezroq qilish kerak ekan. Ikkita tomonning ikkita ishtirokchi har bittasini jarayonini sharhlab borishim kerak. Bizni ekran qarshida tomosha turgan bekajonlarimiz uchun bu juda ham muhim. Har safar mendan so'rashadi, iltimos imkon qadar aniq-aniq qilib sharhlang deyishadi. Javohir esa go'shtlarni joylab bo'ldilar. Sig'ayapti mush qilib Javohir? Sig'adi, sig'adi bu hozir. Boshlanishi endi. Hali buncha ko'p narsalar solinadi. Bulg'or qalampirlari, dumba yog'lari, sabzi, kartoshka, piyoz. Bo'shmas yetadimi yoki buni yana ustiga qo'yib yuboramiz? Hozircha yetadi. O'rtasiga yana bitta taxlanadigan joy bor. Undan keyin adashmasam sabzidan foydalanasiz. Bilardim, просто sizda qaray, esingizda qoldimi deb so'radim. Siz meni sinab ko'ryapsiz. Qani bu uyda? Sinadim-da. Xotirasi yaxshimi yoki? Bo'sh sinovdan o'tdimmi? Ha, hozircha o'tdingiz. Endi mana shu sabzini ham tanovul qilish xotirani yaxshilashadi bilarmidingiz? Albatta, o'shancha mana sizga to'g'ri beramanda hozir. Juda ham yaxshi, Bahriddin. O'zi bu salatni o'zingiz yaxshi ko'rib iste'mol qilasizmi? Shuning uchun bizga tavsiya qildingizmi yoki oshpazimizning tavsiyalariga binoanmi? Haqiqiy do'st o'ziga ravo ko'rganini do'stiga ham ravo ko'radi. Shuning uchun o'zimga ravo ko'rganim, sizlarga ham bugun ravo ko'rdim. Javohir bulg'orlarni tozalash bilan ovoralar. Yutib qoladi. Ishingiz qanday bo'lyapti? Ishim hozircha yaxshi. Yoqyaptimi o'zi? Kecha salat tayyorlab ko'rganmisiz? Shu salatni tayyorlab ko'rganmisiz oldin? Hozir kim tayyorlayapti? Shu tayyorlab ko'rganimcha sizga tayyorlayapman. Mana ko'ryapsizlar-ku o'zi. Kim tayyorlayapti hozir? Bu o'zlarining taomini tayyorlayaptimi? Albatta, o'zim tayyorlayman. Menimcha siz nimadirlarni yodingizdan chiqazyapsiz. Ora-orada mayonezdan ham foydalanish kerak edi. Endi navbatda endi keldi. Shoshiltirib yuboryapsiz mana o'zi. Men chalg'itib yuboryapsiz. Yo, atayin qilyapsiz. Yo, dushmanmisiz, bilmayman. Mahriddin aka, albatta, hozir siz mayonez deb eslatganim uchun mayonezdan foydalanyapsiz. Yo, siz eslatganingiz uchun emas, o'zi mayonezni navbat kelgan uchun foydalanganman. Haqiqatan ham oshxona juda ham ijodkorlar. Oshxonada ijod qilayotganda o'zi qo'shiqlar tinglab, musiqalar tinglab ijod qilsa, yana ham ijod zavqli bo'ladi. To'g'rimi, Javohir, nima deysiz? To'g'ri, to'g'ri gapingizda ancha jon bor. Endi sal gapingizdan ham kelyapti, o'sha Baxtin akamdan jonli eshitamizmi deyman endi. Nima deysiz, eshitamizmi? Albatta, eshitamiz, albatta. Hali hozir ko'rib turibsiz, lavlaga sovasak. O'zi bir yana bir ozgina anaqasi qoldi xolos. Hozir keyin bemalol bo'shab olib keyin keyin bularga xalaqit berishni boshlaymiz, birgalashib. O'shanda kuylab jonli bekor turmaymiz-ku. Albatta, mana Javohir hozir deyarli ko'p mahsulotlarni joylashga ulgurdilar. Bulg'orlar ham kirdi, dumba ham va sabzini ham bo'laklarga bo'lib joyladingiz, to'g'rimi?
Hamasını uzun vakti bilen joyladığı bilene. Endi hozir navbatimizda kartoshkaga qoldi, piyoz, pomidorga qoldi. Sarımsoqdan ham foydalanamiz. Sarımsoq oxiridan foydalanamiz, oxirida foydalanamiz. Oxirida o'zimizni beradigan ziravorlarimiz bor, o'sha ziravorlardan foydalanib sirli joy. Mana shu sirli joylarni aytmadingiz. Ziravorlardan qanday ziravorlardan foydalanasiz? Men hozir bu yerda ko'ryapman, aynan quritilgan qizil bulg'ori va koreyscha tuz, murch, bunisi timyan, bunisi lolorosi. Qadrli tomoshabinlar, mana shu lahzalarda biz bir narsani aytib o'tishimiz kerakki, to'g'ri ovqatlanishga amal qilish uchun albatta avval salatni, keyin taomni tanovul qilish kerak. Ko'ryapmiz, Bahriddin Zuhriddinov ehtiyotkorlik bilan tuxum sarig'ini qirishdan o'tkazyaptilar. Bu ham o'ziga xos bo'lgan sabrni talab etadigan jarayon, to'g'rimi Bahriddin? Albatta, albatta. Ozgina xalaqit beryapsiz. Albatta, tushmalik qilmaymiz. Endi siz pomidorlarni to'g'rab, endi joylayapsiz. Pomidorlarni joylashni boshladik. Hozir bizda bitta narsa qoldi. Chesnok bilan piyoz qoldi. Yi go'shimizni ustiga qo'yamiz. 1 soat bilan duxovkaga, pechkaga tiqamiz. Demak, mazkur taomimiz 1 soat davomida aynan gaz pechida turish kerak ekan. Necha darajadagi gaz pechida turish kerak? 130 gradus bo'lishi kerak. 130 gradusda bir soatda tayyor bo'ladi. Ichidagi barcha mahsulotlarni suvi bilan go'sht juda ham maromiga yetib pishsa kerak, to'g'rimi? Chunki hozir biz ko'rayapmiz, bu yerda pomidor bor, kartoshkadan ham o'ziga yarasha suvi chiqadi. Endi keyingi jarayon aynan piyoz va sarimsoq, to'g'rimi? To'g'ri, piyoz bilan sarimsoq qoldi. O'shalarni to'g'rab sosing. Bu esa adashmasam, yopsa ham bo'ladi oxirida. Hozir hamma ziravorlarni bitta qilib solib aralashtirib sepasiz. Ustidan sepamiz, ustidan sepganda o'z suvi chiqqanda o'z tagiga tushib aralashib chiroyli bo'ladi. Ana, juda ham chiroyli san'at asari bo'libdi-ku, Bahriddin. Bilasiz-ku o'zi, men sizga boyadan bir nima deyaman, men bugun san'at asari yaratgani kelganman. Xudo xolasa hozircha yaxshi, endi ish qilib mana bu anaqamiz olganda sal sharmanda qilib qo'ymasa bo'ldi. Yo'q, biz sizga ishonamiz. O'zim ham ishonaman, deydi. Qadrli tomoshabinlar, biz jarayonni davom etyapmiz. Ko'rib turganingizdek, Bahriddin Zuhriddinov deyarli ishlarni yakuniga yetkazdilar. To'g'rimi yoki yana nimadir qolib ketdi? Yo'q, endi hozir qolibimiz olganimizdek ozgina bezak ishlari bor. Sizda-chi nima qoldi? Bizda ham ishimiz yakunlanib qoldi. Faqat piyozimizda qoldi. Piyozimizni to'g'rab savursak bo'ldi. Aha, jarayon davom ettirishingiz mumkin. Ahamiyat bering, qadrli tomoshabinlar, mana halqalardan salat bo'shatilyapti. Bizga ham qiziq bu jarayon. Ana, juda ham chiroyli. Bu tanqidga so'z ochiz. So'z ochiz san'at asari bu. Buni hamma ham yarata olmaydi. Albatta, qadrli tomoshabinlar, diqqat qilasiz. Men Bahriddin Zuhriddinovga aytganlardek xalaqit berish niyatim yo'q. Sababi mana shunday tarzda sabab mana shunday chiroyli bir salatni bezatayaptilar. Haqiqatan ham mana tan olish kerak. Juda ham o'ziga xos. Javohir esa piyozni qovoqning ichiga joylash bilan bandlar qolgan masalalarni ustiga. Juda ham chiroyli, juda ham bir ishtahani ochuvchi salat bo'ldi. Haqiqatan ham. Endi o'ziga ham yoqdi. O'zim ko'rib, o'zim sevib qolaman. Shu narsani o'zim yaratdim, o'zim qildim deb hozir sizlarga bergim ham kelmay qoldi hozir. Ana ko'rdingizmi, Javohir qizg'anyaptilar. Gap yo'q, juda chiroyli chiqdi. Chiroyli qo'llardan keldi shu narsa. Men qo'rqib turdim o'zi, bachcha sal qiynalib qolarlar-yu. Bu salatni qilib beraman deb aytayotdilar dedim. Yo'q, qilib yurganlari bilandi. Haqiqatan ham tan olish kerak. Bahriddin juda ham chiroyli chiqdi. Rahmat. Endi bu yo'q, endi buni faqatgina bu go'zal narsa faqat go'zal ravishda yeyish kerak xolos, bo'ldi, boshqa hech nimaga yaramaydi. Albatta biz bu jarayonni ham amalga oshiramiz, lekin mana Javohir ham ishini deyarli yakuniga yetkazdilar. Javohir, ishingiz yakuniga deyarli yetib qoldi? Deyarli yetib qoldi. Hozir buni yopib pechimizga tiqsak, xudo xolasa uzoq bilan 1 soatda tayyor bo'ladi. Voy-voy, hali 1 soat kutamiz buni pishishini. Sal ertaroq pishirish iloji yo'qmi? Gaz sal kuchaytirib, maksimalni. Dedi-yu. Nima deysiz Javohir? Imkon bormi yo'q? Ko'rib turib, boya kuzatib endi tayyorladim. Ishtahani ochib yubordingiz-da. Ishtaha ochilgandan keyin ishtaha ochilgan paytda
Şu tam yemesiz ki ondaki sal sarıta bir poğaçın ki zahkadız beyaz gelene kolada. Çünkü tezir abşeri diye mahcup. Doğru doğru. Koramız yani bir saatten ki onu sen gelpleşmez. Ya bakır benim için aynı gaz peçeye koyuşun aynı fırsatta. Endi fırsatı bo'ldi. Hammasimiz tayyor. Uzoq bilan 1 soatda tayyor bo'ladi. Olib kelamiz. Hozir men buni bo'lmasam pechga tiqib turaman. Sizlar ishlar bilan band bo'lib turasizlar. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Biz sizni shu yerda kutamiz. Tezroq, ha? Tezroq pishiring. Imkon darajasida endi buni yemay turamiz. İştahını saqlab endi. Bizdan sabrimiz sinamaydi sizni. Siz pechga tiqib kelguningizga qadar biz suhbatlashib turamiz. Lekin va'da qilganimizdek, kelganingizdan so'nggina biz jonli ijroni taqdim etamiz. To'g'rimi, Bahriddin aka? Albatta. Çünkü aynen sizin muhlisiniz, sizin koşulunuzu eşitmeseler, hapı boğuladılar. Oldu, oldu, oldu. Böyle mi bu sandığını tayyorlayıp gelemem? Kadirli tomoshabinlar, mana Jawhar ham taomni gaz pechiga tiqib keldilar. Endi esa va'da qilinganidek biz Bahriddin Zuhriddinovdan jonli ijroni kutamiz. Ko'p qo'shig'im, shu qo'shiq, lekin hozir sal stil deymizmi nima deydi? Yo'nalishni o'zgartirib, bir yoshi ulug' insonlarga ham mosroq qo'shiqlar yaratyapmiz. Shu qo'shiqlardan hozir birini ijro etib beraman. Bu qo'shiq nafaqat yoshi ulug' insonlarga qolaversa, shu o'zimizga o'xshagan yoshlarga ham ma'qul kelyapti. Chunki nimaga degan savolda, chunki bu qo'shiqning mavzusi ham sevgida. Sevgi yosh tanlamaydi. Shuning uchun hozirgi qo'shig'imiz 7 yaşdan 70 yaşgacha deydi. Kim aytdi sevmas deb 30 yoshliklar 30 yoshda sevgi o'tday bo'lar ekan, o'tday bo'lar ekan. Anadara, anadara. Kim aytdi sevmas deb 30 yoshliklar 30 yoshda sevgi o'tday bo'lar ekan, o'tday bo'lar ekan. Anadara. Meni kechiringiz qalam qoshliklar sevgi ham shu yoshda juda to'lar ekan ey asal bo'lar ekan taradada taradada meni kechiringiz qalam qoshliklar sevgi ham shu yoshda juda to'lar ekan ey asal bo'lar ekan 40 yoshda muhabbat bo'lmas degan kim Sevgi istirobin qizlardan so'rang ey 20 yoshliklar bilmaydir balkim hijronda o'rtangan bizlardan so'rang 20 yoshliklar bilmaydir balkim hijronda o'rtangan bizlardan so'rang sevgi 50 ta ham bo'lishi mumkin Sevgi 60 da ham bo'lishi mumkin. Sevgi 70 da ham kelishi mumkin. Shunday der yigitlar, shunday der yurak. Sevgi 80 da ham bo'lishi mumkin. Shunday der yigitlar, shunday der yurak. Sevgi 90 da ham bo'lishi mumkin. Shunday der Yigitlar shunday der yurak. Qoyil, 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 qoyil. Chunki sevgi u yosh tanlamaydi. O'z aslida men juda ko'p kuzatdim. Hozir haqiqiy sevgi o'zi shu 30 yoshdagi yosh qancha ulg'aygan sari shu yoshida sevgi ham rivojlanib kuchli bo'lib borar ekan. Chunki o'zim ota-onamdan ham kuzatdim-da. Ular yosh ulg'aygan sari inson bir-biriga o'rganib, yana ham hali muhabbat kuchayib, hali kirib Onayın kanı deyip soruyor değil mi sağlar? Çünkü bir opayın kanı diye koşar etkiler. Cidde ham yaxşı, hakikaten ham hazır. Her bir yaşta sanam sanam çıktılar, koşuları da. Yapingiz doğru, elbette sevgi muhabbat yaş tanlamaydı. Mana şu bilen ham hayat güzel oldu aslında. Biz ise tamamını küçük bilen bandımız. Çıralı koşu için teşekkür ederiz. Tayyor bo'lib qoldi, tayyor bo'lib qoldi. Tayyor bo'lishi bilan olib kelamiz, iloji boricha tezlashtirib. Qadrli tomoshabinlar, yana birozdan so'ng biz albatta taomni ham taqdim etamiz. Xuddi ozimi bir oydan bir kutyapman odamga o'xshab qoldim hozir, lekin qorin ochib ketdi. Qorin ochganda vaqt ham sekin o'tyapti, bilmayman, ular ham ataylab qiynayapti bizni. Sabrimiz sinashyaptimi, endi bilmadim, endi kelib qolar. Ana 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 o'zlari ham keldilar ana. Ey, bormisiz ey?
Hormang. Ha, ko'ryapsizmi? Qomadinglarmi? Yo'q, yo'q. Bu ham ajoyib. Qarang. Boshqa qovoq o'xshab qoldi-yu. Bu haqiqatan ham 1 soat davomida pishib, mana shunday ko'rinishga kelgan qovoq, qarang. Qovoqligini bilmay qopti o'zi. Nonga o'xshab qopti ko'rinishidan hozir. Men non olib kelyapsim deb o'ylab hozir. Hidini sezyapsizmi, hidini? Hidini endi gapirmasa ham bo'ladi hozir. Qorin ochligida hidi ham shu taomga o'xshab kiryapti-da qoringa. Ishtahani haqiqatan ham qitiqlayapti. Juda ham chiroyli. Ta'riflashga so'z ojiz. Bu ham bir san'at asari darajasida bo'lib qoldi. Ko'rganda bir marta yeyish kerak dedi. Shuncha tezroq yeyli. Demakki, biz buni shu tariqada tanovul qilishimiz mumkin. Bunga hozir biz ko'rapkasini saramiz bor. Bezi uchun, maza uchun ham albatta kerak bo'ladi. Bahor yoqatimiz bo'lgani uchun ularsiz tasavvur qilib bo'lmaydi bu ovqatni. Hozir to'g'rab, ustiga sepib chiroyli qilib beramiz. Kesib jarani bo'lsa ham bo'ladi buni. Baxtidan aka, chidaysizmi to'g'rab? Kashinchi sepishgacha. Endi shuncha chidadingiz, endi 40 gacha chidadingiz. 40 gacha chidagan, 40 bilgan chidaymiz, endi sabr qiling, faqat tezroq. Bu deb qo'yaver, qolganini uyda yeymiz. Go'shtni soling, go'sht yaxshi ko'radilar ular. Bular faqat menga sabzi, kartoshka, qovoq. Bo'lar ekan, mana endi o'zingizga o'xshayapsiz. To'g'ri ovqatlanishga amal qiladiganlar uchun bu juda ham parhez bo'lib turgan, menimcha. Albatta, yog'da pishmaganda bu parda pishgan, to'g'rimi? Shuning uchun ham juda ham o'z mana hidlarini qarang. Juda ham. Sizlarga ham yetib boradi deb o'ylayman. Ovqatni rostdan ham endi bu nima desa bo'ladi bu? Ortiqcha mulozamatlarsiz. Mulozamat emas, lekin haqiqatdan ham ovqatni qididan uji qanaqaligini bilib olsa bo'ladi. Sizlarga ham tavsiya qilaman, shu Shukrona milliy taomlarga kelib, Javohir akamizni o'zlarini qo'ldan xuddi ko'rib turganingizdek mana shunaqa o'zlarini qo'llaridan shaxsiy shunaqangi taomlarni zakaz berib tot ko'ringlar. Javohir, to'g'risini ayting. Adashdingiz, bu ko'proq taom menimcha bularga bo'yisa menga. Choy bor, spes choylari, ziravorlarga boy. Ovqat uchun, taom uchun. Hoy, hoy. Mana qarang. Choy ham sharbatga o'xshaydi. Choy ham ajoyib mana. Olmalimi? Olmalimi. Ya rahmat ana choy. Qirdin aka. Rangini ko'ringlar bu. Bu ham o'zgacha, taom o'zgacha. Eng bayda endi hamma narsani endi yuqori cho'qqisi turgan salat o'zgacha asosan. Salat mana ko'ribsiz, vidi chiroy taraflama ham. Juda ham ta'rifga so'z ojiz, haqiqatan ham. So'z topolmayapman. Juda ham chiroyli qilib bezatdilar, ichidagi masalliqlar ham shu darajada mehr bilan, mehr qo'shdingiz-a? Mehr hammasi qo'zoli o'zimda qolmayapti hozir. Demakki, aynan mazasini tatib ko'rishning ayni fursati. Marhamat. Aziz teletomoshabinlar, bu taom ko'rib turibsizlar. Mana yana bir sizlarga ko'rsatib qo'yganman. Buni faqatgina yeyish kerak xolos, boshqa hech nimaga yaramaydi. Shuning uchun hozir endi to'g'ri sal noqulay teletomoshabinlarning oldida biz taom yeb tursak, ular qarab tursa endi ko'rsatuv shunaqa ekan, endi iloji yo'q. Majburmiz. Hattoki taomni shu darajada hidi Bahriddin Zuhriyevga ma'qul tushyaptiki, o'zlarining salatlari ham eslardan chiqib ketdi. Esimdan chiqqani yo'q-ku. Endi hozir taom baribir mas qilib qo'ydi mana. Bismillah hozir. Tatib ko'rishingiz mumkin. Javohir, albatta mana shu qovoqli taomni o'zingiz ham sevib iste'mol qilasizmi yoki bu faqatgina xo'randalar uchunmi? Ya bu hammaga yoqsa kerak deb o'ylayman, chunki boyaga aytganimizdek, ziravorlarga boy, hammasi giyohlarga boy. Juda ko'p narsalarga foyda bo'ladi. Uyda onamlar ham majburlab bo'lsam yedirarlashasan. To'g'risi gap, juda ham havas qilyapman bularni oila a'zolariga. Tayyor oshpaz. O'lan desa bo'ldi onalari. Xohlagan taom yes. Ya'ni taomni ham mazasiga gap yo'q edi, shuning uchun men hozir juda ham havas qildim.
sizga ham bir aka kerak emasmi dedi-yu. Xo'sh, mazasi qanaqa bo'libdi, mazasi? Endi hozir mazasining ta'riflashga nima deyishga ham hozir hayron bo'lyapman, so'z topa olmayman, chunki rostdan ham, misol bu bir mulozamat emas. Xohlasanglar o'zingizlar ham shu milliy taomga kelib o'zingizlar ham tatib ko'rishingiz mumkin. Ana o'shanda o'zingizlar ishonch hosil qilasizlar qanaqa ta'mligiga. O'shaning uchun barchangizga taklif qilamiz. Endi til ojiz gap yo'q, rahmat sizga. Sizlar ham tatib ko'ring o'zingizlar. Sizdan bo'lsin, sizdan. Juda ham ta'rifga so'z ojiz, juda ham mazali, lazzatli. Eng muhimi tuz namanglari joyida va har bitta mahsulotni o'ziga xos bo'lgan lazzati saqlanib qolgan. To'g'rimi? Albatta. Gap yo'q, gap bo'lishi mumkin emas. O'zingizgacha ma'qul tushdimi yoki nimadadir qaysidir jihatdan ko'nglingiz to'lmay qolgan joyi bo'ldimi? Yo'q, hammasi me'yorda. Endi odam ko'rgan sari, bilgan sari o'ziga nimadir kamdek tuyulaveradi. Yana shuning uchun ishlashga harakat qilamiz. O'zingiz desert ham tayyorlab turasizmi? Yo'q, desertlarga qo'l urmaysizmi? Yo'q, bizda hammasidan bor, desertlar ham tayyorlab turamiz. Shokolad desertlar bor, fruktovi desertlarimiz, fruktovi yogurtli yogurtli desertlarimiz bor, qaymoqli, qahva turdagi desertlarni tayyorlaymiz. Kerakligingiz bor ekan, bular rahmat demoqchiman. Yana bir marta shu ko'rsatuvga taklif qilganingizga, shu bahona, shu ko'rsatuv bahonasida mana Javohir akamiz bilan bugun tanishib oldik. Bilib oldik, endi sekin bu yog'iga kelaverasiz. Kelaveramiz endi shu yerga. Salatni esa salatni tatib ko'rmaymizmi? Albatta, mutaxassis ham mazasiga baho berishlar kerak. Tatib ko'r, o'zim maqtasam, xuddi o'zim maqtagandek bo'lib qolaman. O'shaning uchun o'zingizda bemalol ana tatib ko'rib, sizga toshib endi ba'zi ko'proq salatni ayollar iste'mol qilishadi, ya'ni qomatim uzilib ketmasin, yo'q deb. Shuning uchun endi sizdan boshlasak-da, o'zingiz bir tatib ko'rib, lekin mana shunday chiroyli bir salatni buzishga ham ko'zim qiymayapti, to'g'risini aytsam. Lekin majburman. Majburman. mana buzildi. Juda ham mazali. Yo, haqiqatan ham juda ham mazali. Bu yerda har bir mahsulotni o'ziga xos bo'lgan ta'mi bir-biriga uyg'unlashib ketgan. Hech narsa ortiqcha emas. Hamma narsa me'yorda. Ko'rinishi ham juda ham chiroyli, Alloh bahoga tortadi menimcha, lekin Javohir siz ham yeb ko'ring. Bo'ldi, ko'ramiz. Sizlar bu ishni kasbni ustasizlar endi baribir uni. O'shaning uchun sizlarning baholaringiz baribir realroq bo'ladi, shuning uchun ortiqcha mulozamat qilasiz demoqchisiz, lekin men ham mulozamat qilganim yo'q. Zo'r emas, lekin juda zo'r. Juda zo'r, lekin xolasiz bizda salatda bo'sh ish o'rinlarimiz bor, bemalol kelib. Shuni ayta olmayapti turdim boyadan bir bekorga Javohir akamiz bilan do'st bo'laman deganim yo'q. O'zi oz bilib turib, sizlar to'ylar kam. Shuning uchun sizlar oldinglar kelib salat tayyorlab tursa nima deysiz? Albatta, albatta. Kutamiz sizni, bunaqa zo'r, lekin birinchisidan o'xshatish qiyin edi bu salatni. O'zi bu salatimiz oson emas, qiyin. Lekin o'xshatdilar. O'xshatdilar, gap so'zi yo'q, chiroyli chiqqan, mazasi ham yaxshi. Endi uyga borganingizda keyin mana shu salatni tayyorlab berasiz endi desizlar, nima deysiz sen? Tayyorlab berasiz endi. Sotib qo'ydinglar-ku. Men buni videoda tayyorlagan balki oldi. Ha, oldi. Demak, buni keyin o'rgatganlar o'zi aslida, to'g'rimi? Ha, endi buni ko'rib o'rgangansiz endi. Ko'rib o'rganganman o'zi. Menimcha shu televizorda siz oldin ko'rganman-da shu salat tayyorlayotganingizni. Shunda ko'rib o'rganganman sizdan dedi. Juda ham yaxshi, haqiqatan ham salat ham taom ham o'ziga xos bir manzaga, o'ziga xos bir ta'mga ega. Uyda ham mana shunday oshxona aralashib salat, taom, yana balki mana shu taomni ham siz uyda takrorlab tayyorlab ko'rasiz. Albatta. Ajab emas? Retseptini akamizdan olamiz. Xudo xolasa endi biz ham ko'rib oldim endi o'zim. Endi sekin harakat qilib uyda ham biz bir repetitsiya qilib ko'ramiz. Endi qanchalik o'xshaydi bilmayman. Qanday taassurotlar bo'ldi mana shu biz bilan o'tkazgan yarim soatlik vaqtingizdan? Bugun bu yoqqa kelishdan oldin ozgina xoligan, charchagandim. Qanaqa bo'lar ekan ko'rsatuvni endi. Siz charchab tursangiz, hech nima yoqmay tursa, siz yolg'ondan bir
mulozamat qilib qilish qiyin, lekin bu shu joy kelgandan keyin shu ko'rsatuvdagi shu yerdagi atmosfera, shu yerdagi har bitta jarayon o'zimiz tayyorladik, mana xudoga shukr. Salatni mana taom tayyorlanishni ko'rdik. Hazil huzurla bo'ldi. Endi ortiqcha hazil huzur qilgan bo'lsak, huzur so'rayman. Endi bugungi kunimdan men xursandman. Sizlarga katta rahmat yana bir bor. Omad hamisha hammaga yor bo'lsin. Albatta, rahmat. Tashakkur deymiz. Sizdachi javob. Sizda qanday taassurotlar? Taassurotlar juda yaxshi bo'ldi. Baxtin aka bilan tanishdik mana. Endi Baxtin aka qo'llardan salatni yeb ko'rdik. Men o'ylamagandim buni qilib beradilar deb. Ko'ngilga deb qilib berdilar. Ovqatlar yoqqandan xursandmiz. Sizlarga ham rahmat. Sizga ham tashakkur deymiz. Va qadrli tomoshabinlar, mana shu lahzalarda sizlar bilan xayrlashish fursati kelganini ham aytib o'tishimiz kerak. Biz hali uzoq bu taom va salatlarni muhokama qilar edik-ku, ammo vaqtning izmiga bo'ysunmay imkonimiz yo'q. Shunday ekan, keyingi Super oshxona loyihasida yana teleekranlar orqali uchrashguncha sizlar bilan xayrlashamiz. Eng muhimi, oshxonada ijod qilishdan charchamang, doimo mana shunday lazzatli taomlar bilan dasturxoningizni bezatib yuring. Xayr, salomat bo'ling.